O'zimni otamdan so'radim pulni shu. San beradigan payting otamdan pul so'ragansan, ukam, beradigan payting. San bu telefondan foydasi yo'q, mukkasidan ketmagin, undan ko'ra ko'chaga chiqib ishlagin, ish qidirgin. Pul topsam, men ham beraman shuni, ishlarni qilaman hammasini. Umring o'tib ketyapti, yoshing o'tib ketyapti. Yangi oilasan, mana shundan nima foyda bor shu narsadan? Nima foyda bor shu Tushunmaysiz, narsadan? aka, siz. Kelinga ham e'tibor bergin bundoq, e'tiborsiz buyumga o'xshab qolibdi kelin ham. Bundoq qaraydi, oilaga qaraydi, siylay rahm. Aka ukadan xabar oladi. Faqat telefonda o'tiribsan, ukam. Faqat telefonda o'tiribsan. Qanaqa odamsan o'zi? Xudo xolasa yutaman, hamma narsa qilaman, Xudo xolasa. Pul ham topaman, boshqa ham qilaman. Nima uchun minnat qilaverasizlar hamma topgan pulinglarni, berib turgan pulinglarni? Begonamanmi sizlarga? Shunchalik bezbet bo'lib ketgan bo'lsang, ukam, biz sani ota-onam bilan farzandlaringni, o'zingni hammani boqamiz. Pulinglarni Yo minnat qilmayapmiz, ukam, jigarimsan. Achinganimdan gapiryapman.